Assalomu alaykum aziz obunachilar, aziz vatandoshlar. Bu qismga xudo xolasa Matislardan, Nexialardan chiroyli qilib video qilib tayyorlaganmiz. Videoni ko'rasizlar, like bosib obuna bo'lmaganlar obuna bo'lishlarini so'rayman. Bu variantlari ham bor, bank to'lovlari bor. Namangan mashina bozoridan. Sog' bo'linglar. Do'stlar, 2007-yilda ishlab chiqarilgan bestimiz ko'rib turibsizlar, mana sarig'idan stanlonga qaytgan ekan do'stlar. Xo'p, oldar qala butun deyshtir. Balonları, yürüştürüşleri zor, gazı bor 65'lik, işi xolatı, lilonun pullik, siz dinleleri bana görüp durursunlar, 263 mi yürgen. Hop, işi xolatı, balonları. Doğru yaxshi deyishdi, gazı var. Rasxoti yo'q deyishdi. Endi bu shularni uch atrofda bermaysan. Xo'p. Gazı var. 65 talik choklari salon kısmı. Narxi necha pul aka? 3200 kami bor edi. 3200 kami bor, kelishtirib berasiz. Generalni beriladimi? Generalni bilmayman-ku. Ya general do'st davom ettiraveradi. Ha, davom ettirib ketaveradi. Muammo yo'q, shu yo'l baho to'langan mashina. Bermaganingiz bo'lgandir naqqa. 27 ga bermadi o'tgan hafta. 27 ga o'tgan hafta berilmadi. 26 da berilmadi. O'tgan hafta 27 qolgan, 26 bo'ldi, berilmadi. Qo'shilsa ketadi. Oldarqalari butun ha xudo xolasa. Mashina. Endi butun deb qotgan endi. Mashina dehqonchilik. Ko'rsatib minib ko'rib olmoqlar. Telefon raqamingiz? 99. 653. 32-26 raqamlariga telefon qila olasizlar. Bozoringiz bersin, telefon qilishadi. Xo'p, aziz obunachilar, 2018-yilda ishlab chiqarilgan Namangan mashina bozoridan hozir Matislar qatoridamiz. Xudo xolasa sizlarga chiroyli qilib video qilib tayyorlayman do'stlar. Kiraskalari toza aka? Ha, toza. Kiraska toza, gazi bor, pulti bor, ha? Pulti bor. Prosto ya mashina? Ha, prosto, injektor. Prosto, injektor. 42 ming yurgan. 42 ming yurgan, gazi bor. Xo'p, balonlari yangi. Xo'p, eshik holati lilon pollik. Sidinalar. Mashina dehqonchilik ekan do'stlar. Magnitofonlar bor. Xo'p, gazi bor. Zapaskalar turibdi. Gaz 65-talik. Besh yarim kami bormi aka? Bor, kami bor. Besh yarim kami bor, kelishtirib berasiz. Dehqonchi ne mashina aka? Ha, o'zimiz. Xo'p, besh tepasida bitib qoladimi? Yo'q, beshta. Teparoqda. Bo'lib berishga varianti? Aka, telefon raqamingiz? 246 50 44. Nechilik? 91lik. Bo'lib berishga variantga? Yo'q, yo'q, faqat naqd. Generalni beriladi? Beriladi. Xo'p, aka. Telefon qila olasizlar mana. Xo'p, aziz obunachilar, 2014-yilda ishlab chiqarilgan 98 ming yurgan kraskalari qanaqa? Orqa bagaj o'zida bor. Arqa bagajda o'zida, ichiga o'tgan o'tmagan? Yo'q, o'tmagan. Kaltaga yo'q ha mashinani. Orqasidan nasib tushgan. Bo'ldi. General, generalni beriladimi bunga? Yo'q, yo'q, beriladi. Bo'ldi. Stanlov rangda.
Balonları bana görüntüsler. Best. Best kondisyoner mi bu? Ha, best kondisyoner. Best kondisyoner. Ha, o çünkü. Hop, dostlar bana motor holatı. Kaç yürüdü? 98 mil yürüyen. Benzin. Benzin. Motorları yaxşı da holası. Benzin de. İçileri bana körüp durmuşlar. Eşi holatı. Kinopke, Baku Aynel'i girupke. Hop. Poligbor, çikol, bar var. Rul holatı. 98 mil yürüyen. Magnetofonlar bor. Mana salon qismi. Xo'p, orqa salon qismiga keladigan bo'lsak. Qalpoqlari bor ekan. Zapas kelar bordur ha? Bor. Benzinda. Narxi nech pul buni? 4700 kelishamiz. 4700 kelishamiz. Kami bor, kirishtirib berasiz. Bermaganingiz bo'ldi bunaqa? 4000 dan. 4000 berishdi. Qo'shilib qolsa sotamiz. Ketadi. Bo'lib berishga variantga? Qilamiz, o'tgan variantga. Nech pul beramiz oldindan? Oldindan kelishamiz, yarim otchini. 1-2000 berse? O da yani oktyabr okurlar yani oktyabr. 5-6 ay geçmeyelim mi? Oktyabr'da okuru, noyabrlar geçer. Kileşirgen halatta kıberler. Telefonu kanız. 91'lik. 91'lik. 367. 367. 50-10. 50-10 rakamlarla telefon kula orası da. Trikçiliğden bu? Ha, trikçilik. Bozor hızı versin. Hop, dostlar 2013 yılı işler çıkarılırken avtomat yarokyasından sonraki abunatçılar vardı. Cissi bir renkden daha olası olsalar ki malumatlarını veremez. Balonları. Kiraz kes kanak ha? Radnoy. Motor kada oyları yakışı mı? Motor kada oyları yakışı değişti. Hop, rol gidirelim ki. İşi kovalatı. Milyonun pulu ikisi dinleler. Hop, içileri bana körüp durursunlar. Ooo, avtomat karaoke bana dostlar. Magnetofonlar bu. Hop, yürgeni 78.000 yürgen. Hop. Milyonun pulu ile kılengen. Motoru da bakıyoruz hatamız. Motor kolatı ikilediyon bu sek. Gazı var. Akümünatır. Rasgatı yok değişti motorda. Kola tamam. Balonlar da görsettik. Arka salon kısımları. Avtomat karaoke 2013. Hop, Capron 70 tanelik 75 tanelik. Hop, çok inadı. Zapas getirdi. Narkı neç bul hake bunu? 5000 kamı var. Varyantı çıkardı mı? Varyantı çıkardı mı? Fakat nakka generalini belirlendi mi? Bermeyeniz bugündür ne kadar? Oldu mu? Berişti mi? Bir realini bergenini açsız, koşulsak yeterli mi doğalısı? Bir yazık da yani. 41'e vermedi. 41'e vermediyiz, koşulsak yeterli. Maşine dekhançılığı mı, trişçiliği de? Yok, uzunuzdur. Uzunuzdur, maşiniz. Telefon rakamız? 99. 99'lik? 603. 603. 71-71 rakamlarla telefon kula orası da. Avtomat karaoke 2013 yıl. Dehqonchilik ekan mashina. Bozoringizni bersan ke. Sağ ol. 2004 yılda ishlab chiqarilgan mana Matisimiz ko'rib turibsizlar. Namangan mashina bozoridan sizlarga chiroyli qilib ma'lumotlarni beraman.
Dehqonchilikdan mı? Ha. Dehqonchilik mashina klassikalari qanaqa? Kraska tomdan pastda bordi. Tomdan pastida old orqalar butunmi? Ha, butun. Klassikalar ichiga o'tmagan-a? Balonlari. Motor hadovlar yaxshimi? Yaxshi. Motor hadovlar yaxshi deyshti. Hozir ko'rsatamiz. Xo'p. Gazi bor. Kimnatr holati dehqonchilik mashina. Motorda rasxot yo'q deyshti. Motor yangi bo'lgan, akat keldi. Ha, yangi bo'lgan. Gap yo'q. Balo yangi taqildi. 610 ming 400 odisgasi. Gap yo'q aka. Xo'p, eshik holati lilolimchi hol. Rul. Birinchi qo'l mashinasi. Salondan chiqqandan beri bitta odam keldi. Ikkinchi qo'lga o'tmaydi. Birinchi qo'l mashina. Ha, bir qo'l yuk mashina. Xo'p aka. 285 ming yurgan. Mashina birinchi qo'l salondan chiqqan. Xo'p, endi 65 talik temir gaz balon. Hoppa. Shumka 4 teshik. Gap yo'q. Xo'p. Ha, bagajini bir oching, ko'rsatib beraylik. Holati. Xo'p, gaz balon. Zapaskalar turibdi. Narxi necha pul endi buni? 3000 kami bor. 3000 kami bor, kelishtirib berasizlar. Variantga chiqmaydimi aka? Yo'q. Faqat naqqa. Xo'p, telefon raqamingiz? 94. 94lik. 505. 505. 0516. 0516 generalni beriladi. Beriladi. I bermaganinglar bo'ldimi naqqa? Yo'q, endi. Birinchi bozor. Birinchi. Telefon qilishaversin. Xo'p, aka, bozoringiz bersin. Do'stlar, 2013-yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar, Nexia qatorga o'tdik. Xudo xolasa maloshli rangda. Xo'p, faqat naqqa beriladi. 93lik 176 68 68 raqamlarga telefon qila olasizlar mana. 3,5 ming. Xo'p. Motor hadovlar yaxshi deyshti, hozir sizlarga qisqachagina bo'lsa ham ma'lumot berib o'tib ketaman. 1.6 motor. Xo'p, gazi bor. Delkor akkumulyator mana. Xo'p, holatini ko'rib turibsizlar. Hoppa. Balonlari. Xo'p, polik bor, chiqol bor. Hoppa. Mana. Xo'p, salonlari. 2. Gaz balon bor do'stlar. Hoppa. Zapasga turibdi choklari. Mana orqadan ko'rinishdan. Asr raqamlarga telefon qila olasizlar. ming yurgan ekan. 93lik 176 68 68 raqamlarga telefon qila olasizlar. 3,5 ming deb narx yozib qo'yib turibsiz. Maloshli rangda. 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 mis, mana ko'rib turibsizlar. Xo'p, holatini sizlarga chiroyli qilib ma'lumotlarni beraman. Kraskasi qanaqa aka? 2-3 joyda eshiklarida petnosi bor. Motorlari yaxshimi? Hada o'ylari. Bo'l. Gap yo'q. Pulti bor ekan, ha? Xo'p, akkumulyator yangi, Delkor. Xo'p. Sons gibridmi bu? Sons gibrid 2009. Gazi bor. Motor. Qancha yurdi? Xo'p, hozir narx beryapti ekan bu Nexia'ga. Savdo jarayonini olishga harakat qilamiz. Xo'p, ichlari. Ha,
qancha yurgan ekan aka bu? Polik chexol qilingan barbor ichlari. Mana arqadan ko'rinishda. Narx berishyapti. 48 berishibdi, 48 million lekin. Xo'p, mana arqa holati, gaz balon, zapaska, damkirat, balon kuluch. Voy, avora ketagini voy o'tamayku. Na bitta bichi. Bu joyga ketibdi. Sit voy, mana Hali bozorlar ham bersin. Ko'ringlar, kela olasan. Ha, bittaylar ko'ring. Zam. Telefon raqamimiz aka 91 91lik 155 1999 52 ga berilmadimi hozir? 46. Ha, 46 ga berilmadi. Qo'shilsa beriladi, xudo xolasa gap yo'q. Generalni davernis xolos. Joyda Namangandan xudo xolasa nechi pul deyaptingiz o'zingiz buni? 5200. 5200 kami bor. Bo'ldi, 46 ga berilmadi, qo'shilsa xudo xolasa ketadi. Savdo bo'lyapti, sotilib ketishi ham mumkin. Do'stlar, 2006-yilda ishlab chiqarilgan mana navbatdagi Nexia'miz, ko'rib turibsizlar. Sons Tremblor. Kraskasi qanaqa aka? Tomdan pastida atta betta bor. Eshik Kirillo kapot ustida bor. Old arqalari butunmi? Mash tomonda ozgina bor. Strashni emas. Mash tomonda? Mashindami? Bo'ldi, oladigan odam tekshirib, minib ko'rib olinaveradi. U yopib o'tdizmi kapot? Yo'q, o'shaga. Xo'p. Motorda rasxot yo'qmi aka? Yo'q, motorda rasxot. Akkumulyator yangimi? Yangi. Akkumulyator yangi. Gazi bor, 100 talik. 100 talik gazi bor ekan. Xo'p, balonlari. Xo'p, eshik holati nilolim, polik, chikol yurgani 389 ming yurgan, magnitofonlar bor. Mana ichlari. Hoppa. Aka mashinani ushlab turishini ochib qo'y. A, kalit ochiladimi? Mashina luks dog'orasi. Balonlari. Temirmi gaz? Yo'q, kapron. Kapron. Zapaska bor, diskasi ko'rinmadi. Damkirat, balon kuluch. Ha, zapaska bor aka. Damkirat, balon kuluch. Hamma yo'g'i bor. Yaxshi. Nechta planda aka narxi buni? 3000 atrofida kelishtirib beramiz. 3000 atrofida kelishtirib beriladi. I bermaganingiz bo'lmadimi naqqashtirga bugun? Naqqa 29 ta bo'lsa. 29 qilishdi. Qo'shilsa ketadi. Dollargami? Ha, bo'ldi. Telefon raqamingiz? 94lik 309 22 22 raqamlariga telefon qila olasizlar. Bozoringiz bersin akam, telefon qilsangiz. Xo'p, aziz obunachilar, mana 97-yilda ishlab chiqarilgan Sons Tremblor oq rangda ko'rib turibsizlar. Sizlarga chiroyli qilib ma'lumotlarni beraman. Nexia'miz. Xo'p, balonlari yangi. Kraska qanaqa bunda? Kraskasi ikkita yonida. İçiga o'tgan o'tmagan? Yo'q, ichiga o'tmagan. İçiga o'tmagan. Lilolim, polik, chexol, bar, spark rollar o'rnatilibdi mana. Xo'p, 344 ming yurgan, magnitofonlar bor. Mana kartalar. Xo'p. Hoppa. Ochib qo'yamiz. Xo'p, motor holatini ko'rsataman.
Sonstram biliyor. Sonstram biliyor. Rasxoti yo'q aka? Yo'q, rasxoti yo'q. Rasxoti yo'q, gazi bor. Gazi bor. Old arqalari butun dog'i. Butun, ha, 3 litr, hammasi o'ziniki. 3 litr. O'ziniki. Pul qancha ekan to'g'ri? Shu yerda mekanometr beramiz. Yili necha? 97. 97 yil ishlab chiqarilgan. 4 ta yangi balon. Xo'p, salon, mana salon qismi, arqa holati. Ko'rib turibsizlar. Arqa holati keladigan bo'lsa, gaz balon 100 talikdir. 80 ta, 90 ta. 80 ta, 90 talik. Butun taglari hamma joyi. Arqalari zapaskalari bor. Zapaskalari turibdi. Mana do'stlar, arqani ko'rinishi. Narxi nech bilandi buni? 3.5 ming deb to'kamatir beraman. 3.5 kami bor. Bo'lib berishki variantga? Bor. Nech pul beramiz oldindan? 2000 bes salog'ini 1000 1000 puli borga 6 oyga chiqaveradimi? Yo'q, ichi 2000 bo'lsa, o'shanda 6 oyga ham 1 yilga ham chiqaveradi. Ha, 1 yilga ham 6 oyga ham chiqaveradi. Generalni beriladi. Ha. Bermaganingiz bo'lgandir naqqishtirga. Ha, 28 qilishdi. 28 qilishdi, qo'shilsa ketadi. Telefon raqamingiz 215 9600 raqamlariga telefon qila olasizlar. Bozoringiz bersin aka, telefon qilishadi. Do'stlar, navbatdagi Nexia'miz ko'rib turibsizlar, oq rangda 2003 yil ishlab chiqarilgan, hozir sizlarga chiroyli qilib ko'rsataman. Xo'p, holati. Kraskasi qanaqa buni? Kraskasi 50% bo'lishi kerak. Bilmayman, to'shani 50%. Xo'p, ichlari motori yaxshimi? Motori yaxshi. Eshik holati, nilolim poli, chihol bar. Qancha yurgan bu? Bir olti motor, gaz bor. Xo'p, akkumulyator holati. Endi so'rayman aka, hozir. Ha? Endi so'rayman. Narxi nech pul bu aka? Narxi nech pul? 3.5 ozgina kami bor. Ustan qala. Ha? Ustan. Ha. Voh, ochildi. Gazi bor. Temir. Temir zapaska. Ko'rinmadi. Taylar ancha muncha shumalarga sirp qilingan. 3.5 kami bor. Bermaganingiz bo'lgandir naqqa. 3 ta atrofimi dedingiz. Yo'q, 3 ga bermadim. Ha, 3 ga bermadingiz. Qo'shilsa ketadi. Telefon raqamingiz 94 902 2472 2472. Telefon qila olasizlar, bo'lib berishga variantga? Yo'q. Faqat naqqa. Bozoringiz bersangiz.